Bu armwrestling bo'yicha 5 karra chempion. Ya'ni Ahmad Workout. Okey, eng yoqtirgan raqamingiz nechi? 9. Atigi 9 mi? Hozir Ahmad 9 ta ko'ngilli insonlar bilan armwrestling tushib ko'radilar. Agar hammasini yutsalargina, qo'limdagi sovg'ani shundoq beraveraman. 1 2 3. Shu? Bo'ldi. 1 2 3 ketdi. Tortib qo'yayman uni. Ha, да. Давай, брат. 1 2 3. O. 1 2 go. Qilmang. Aytgancha, agar bu video 50 mingta layk yig'sa, kommentariyada bitta odam tanlab Ahmad Workout bilan kuchini sinab ko'ramiz. Qarshi bo'lmasangiz kerak. Давай, давай, ketdi. Go. 2 go. Go. Biz odam kutdik va topolmadik va 8-ishtirokchi bo'lib, mana o'zim necha sekundda yutdingiz? 2 go. Oy. Va nihoyat 9-ishtirokchiga keldik. 1 2 go. Gap yo'q, sovg'ani yutib oldingiz va sizniki. Bitta savol. Ichida nima bor deb o'ylaysiz? Kiyim bor manimcha. Yo'q, ochib ko'rishingiz mumkin. O! Tayyormisiz? Ha. Yorishlarga bor. E, вообще zo'r. E, rahmat. Siz ham mumkin. O'xshaganmi yo'qmi?